qayerdamiz? Xivani sog'ingan musofirdagi yurtdoshlarimiz uchun bu video bo'ladi. Asosan ham boshqa viloyatdagilar uchun. Go'zallik qaram. Bu Xiva o'zimizni Xorazm viloyati Xiva mana qarasi. Mana oldimizda Kaltaminor, uning yonida Muhammad Amin Xon madrasasi. Endi bu yoqda biz hozir Fatlavon Mahmud maqbarasiga o'tamiz. O'zi bu yerga kelishimizning sababi biz hozir bozordagi o'sha Urganch savdo markazimizda Urganch Eco Shopping savdo majmuasida birga bir qilib xuddi shuni maketini yasatyapmiz. Kaltaminor Muhammad Aminxon madrasasi, kelgan Islom Xo'ja uzun minorasi va Qohlavon Mahmud maqbarasini yasatyapmiz. Bu endi shu maketni ko'rib turib odamlarni asosiy mana shu realni holatini keyin jalb qilish maqsadimiz. Chunki necha asrga teng bo'lgan Xivamiz, qarang saqlanib turishini qarang, bu ishlarni qilgan odamlarga rahmat mana. Ancha mehnat qilishgan, mana qarang gullarni qarang. Qanaqa chiroyli qilib qo'yibdi. Hozir kirib kelishimdan bir ko'nglim ko'tarildi, kayfiyatim ko'tarildi. Sayyohlar yuribdi, misol uchun boshqa davlatlardan kelgan o'sha sayyohlik bilan kelgan odamlar ba'zida yayrab hamma joyga aylanib yurishibdi. Albatta odam xursand bo'lasan mana shu narsalarni ko'rsang. Yurtimizga ko'z tegmasin. Xalqimiz har doim mana shunaqa mehnatkash bo'lsin, yaxshi narsalarni yaratishda Allohning o'zi bizga kuch-quvvat bersin. Hammangizni jalb qilib qolamiz. Keling. Faqatgina boshqa davlatdan emas, o'zimizni mahalliy turizmimizni ham yo'lga qo'yishimiz kerak. Bu boshqacha bizgacha bo'ladi. Bu minoralar içinde en uzun uçu buladı. Siz kulak olasan bunu Urganch'da, şaharda, Urganch Eco Shopping savdo majmuamızda şunu yarat yapmış oldu içkilerde. Odanlar girip Urganch'da bunu özünü körgüsü gelen bir gebrik falan istiyor bakalım. Maşallah falan görmüşler.